Assalomu alaykum. Bugungi darsimizning mavzui amper tajribalari. Dars maqsadi harakatdagi zaryadlangan zarralarga magnit maydonining ta'sirini o'rganish. Agar to'qli g'altakning ichiga toblangan polat stirren qo'yilsa va u temir stirrendan farqli bo'lib zanjirdagi tok uzilgandan keyin ham magnitsizlanmay uzoq vaqt magnit xususiyatlarini saqlaydi. Magnitlangan holatini uzoq vaqt yo'qotmaydigan jismlar doimiy magnit yoki oddiygina qilib magnit deb ataladi. Fransuz olimi amper temir va polatning magnitlanish holati shu moddalarning har bir molekulasida aylanuvchi elektr toklaridir deb tushuntirgan edi. Amper zamonlarida atomning tuzilishi haqida hech narsa ma'lum emas. Shu sababli molekulyar toklarning tabiati ham noma'lum edi. Hozir esa biz har bir atomda harakatlanuvchi manfiy zaryadlangan zarrachalar, elektronlar borligini, bu elektronlar harakatlanib magnit maydon hosil qilishini yaxshi bilamiz. Amper bir necha tajribalar o'tkazib, natijada quyidagi xulosaga keldi. Agar ikki parallel o'tkazgichdagi toklarning yo'nalishlari birday bo'lsa, ular bir-biriga tortiladi. Toklarning yo'nalishlari qarama-qarshi bo'lsa, bir-biridan qochadi. Ingichka ipga osilgan tokli o'tkazgich to'g'ri magnit o'qiga perpendikulyar joylashadi. 267-rasm. Erning magnit maydoni tokli ramkaga va magnit strelkaga yo'naltiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Bunda magnit strelkaning o'qi o'ram tekisligiga perpendikulyar. 268-rasm. Kitobingizdan. Hurmatli o'quvchilar, men shu bilan darsni yakunlamoqchiman va sizlarga vazifa bermoqchiman. 3 savol beryapman. Shu 3 savolga ham sizlar WhatsApp orqali menga hozir javob berishlaringizni iltimos qilib qolaman. Birinchi savol: tokning o'tkazgichlar, tokli o'tkazgichlar qanday ta'sirlashadi? Temirning magnitlanishini amper qanday tushuntirgan? Amperning molekulyar toklarini hozir qanday tushuntirish mumkin? Hammangizga rahmat.